shunday qilib bizda chiziqli diagramma mavjud va u oraliq va yakuniy imtihonlardagi ballarni ko'rsatadi vertikal o'q ballar gorizontal o'q talabalardir ko'k chiziq oraliq nazorat sariq chiziq esa yakuniy hisoblanadi savol esa oraliq nazoratdan yakuniy imtihongacha azizaning bahosi necha ballga yaxshilandi keling azizaga qaraylik u oraliq uchun yetmish besh ball olganga o'xshaydi yakuniyda esa u sakson besh ball to'plaganga o'xshaydi demak uni bali o'n ballga yaxshilandi demak bizning javob o'n ball ekan o'n ball ekan keling endi shunga o'xshash boshqa misolni ko'raylik bizda bu navbatdagi misol bizda savol oraliq nazoratdan yakuniy imtihongacha qancha talabalar o'z baholarini yaxshilagan demak oraliq nazoratdan yakuniy nazoratga o'tish yakuniy nazorat chizig'i oraliq nazorat chizig'idan yuqori bo'lishini anglatadi demak bu yerda ra'no o'z ballarini yaxshiladi demak u bahosini yaxshiladi ko'rishimiz mumkin komila esa oraliq nazoratdan yakuniy imtihonga qadar o'z ballarini yaxshiladi umar ham ballarni yaxshilashga muvaffaq bo'ldi va karim ham o'z balini yaxshiladi faqat akbar yakuniy imtihonda oraliq nazoratdan ko'ra pastroq ball oldi shunday qilib oraliq nazoratdan yakuniy imtihongacha o'z ballarini yaxshilagan talabalar soni bir ikki uch to'rt to'rtta ekan ya'ni bu yerda bizda o'z ballarini yaxshilagan talabalar soni